Yo'llar qilinyapti. Yiliga, misol uchun, oldingi yil, mana 18-yil oldingi yilga nisbatan biz 40% ortiqcha hajmlarni bajaramiz yo'llarda. Lekin to biz yo'llarni eksploatatsiyasini deymiz, eksploatatsiya ishlar, eksploatatsiyani joyiga qo'ymasak, ixtiyoriy zo'r qilgan yo'llaringiz ham buzilaveradi. Mana misol uchun Arnasayda zo'r yo'l qilinib, markaz yo'q. Lekin shu yo'llar buzildi. Sifatsiz qilgan ish emas. Chunki bugun o'zini yo'ldan foydalanish qonun qoidalari bor-da. Misol uchun madaniyat, misol uchun katta haligi o'shga 40 tonnadan ortiq bosim qilayotgan man avtomashina, u man avtomashina bug'doy tashish uchun yaratilgan avtomashina. U esa tepasiga toshni ortib olib o'tib ketyapti-da, bor narsani barbod etyapti. Bu yerda albatta yildan yilga o'zgarish bo'lyapti. Misol uchun 20 yil oldingi Jizzax yo'llari bilan bugungi yo'llar bilan yer bilan osmon. 20 yil oldin umuman men bilaman, shu viloyatga kelganimga 21 yil bo'lyapti. Ko'rganman-da, lekin bu yil ham misol uchun mana siz qaysi tumanlarga bugun bordingiz? Bugun biz Dashtobodga bordik. Dashtobod, Dashtobod yerlari haqiqatan ham og'ir. Uchinchi savxozga bordik. Savxoz endi hozir nima desa. Savxoz degan tomonga bordik. Og'ir u yerda yerlar, to'g'ri aytasiz. Men o'zim bilaman. Mana hozir xabaringiz bor, tashrif kutilyapti prezidentimiz Tojikiston Respublikasi boya shuni Tojikiston davlatiga boya men shuni aytmayapman o'zim ma'ruzamda. Biz ham hozir ikkita post bo'yicha ishlarimizni tayyorgarlik qilyapmiz. Ko'p yillar davomida oilalar bir bilan uzoq masofada uchrashib yurgan yoki bir biriga borolmagan yo'llar bo'yicha shu aytgan Yangiobodda texnika tashlab hozir qilyapmiz. Albatta qilinyapti, bu yil ham takror bo'lsa aytaman, bir 40% o'tgan yilga nisbatan ko'p yo'llar qilinadi. Lekin bu bitta yo'l qilinib bo'ldi, shu bilan masala yopildi deb bo'lmaydi. Yo'l qilingan yo'lda 5-6 yildan keyin albatta uni ta'mirlash kerak yoki yangi ustiga yana qatlam yotqizish kerak. Ya'ni u hech qachon tugamaydigan protsessda. Faqat buni muntazam qilib borish kerak. Buning uchun texnikalar o'tgan yilga nisbatan juda ko'p texnika qabul qildi. O'sha freza oldik. Yo'q, texnikalardan bittasi edi. 4 ta freza berishdi. Bilasizmi, garmoshka deymiz, shunaqa yo'llarni kesib, qaytadan qilish bo'yicha. Hozir mana tirbandlik ko'p joyda paydo bo'lyapti, avtomashinalar ham soni ko'payyapti. Shu bo'yicha mana Navruz bayramigacha ko'p yo'llarimizni bir tomonlama qilib, o'sha svetoforlarni oldida tirbandlikni oldini olish bo'yicha ishlarni bajarmoqchimiz. Keyin bilasizmi yo'qmi, shunaqa tushuncha bor. Aqlli shahar, aqlli tashkilot, aqlli. Shu bo'yicha hozir katta investitsiya kutilyapti ispan kompaniyasidan. Men ularni qabul qildim. Bugun ham selektor payti kelishgan. Mo'g'ullarim qabul qilishdi. Ular bunaqa taklif beryapti-da. Endi yo'l haqida yana ikki oz gapiraman, lekin mana elektr energiya biz ko'p energiya ishlatamiz. Lekin uni iqtisod qilsa bo'ladi. O'sha ispanlik investor bitta narsa taklif etyapti. Mana o'tgan yil qancha sarf qilgansizlar, masalan, shu shaharda. Unga ma'lum bir raqam aytyapti. U savol beryapti. Men shuni aqlli shahar qilib bersam, shuni ikki barobar kamayganini qilib bersam, u hozir pul so'ramayapti eng muhim. Menga pul kerak emas deyapti. Men olib kelaman texnologiyam, olib kelgan datchiklarim, hamma narsani o'zim o'rnataman. Buni qancha bo'lishiga aytaman. Menga to'lovni ekonom bo'lgan pullar hisobida yarim yilda yopasizlarmi, bir yilda yopasizlarmi, ikki yilda yopasizlarmi, shuni yopib bering. Meni investitsiyam shundan iborat deyapti. A keyin bundan keyin o'zi ekonom rejimda shaharlaringizni ishlataveringlar deb mana shunaqa zo'r taklifda oldindan na kredit so'ramayapti, na to'lov so'ramayapti. Faqat aytib, men foyda iqtisod qilmasam tushunarli, menga hech narsa to'lamaysizlar deyapti. Lekin men iqtisod qilib beraman, shuni hisobdan to'langlar deb mana masala qo'yapti. Endi bu albatta o'sha svetoforlarga ham bog'liq bo'ladi, u ham aqlli shahar tizimiga kiradi. Lekin yo'llar bo'yicha yana savolingizdan qochmaslik uchun muammo bor uni. Sizlar ham ko'ryapsizlar, bizlar ham ko'ryapsiz. Lekin yildan yilga mana bu yil men aniq bilaman, o'tgan yilga nisbatan hajmlar 40% oshadi. Lekin bu bilan yomon yo'l yo'qoladi degani emas.
kamayadi. Reja bo'yicha qanchada erishmoqchisizlar? Ну, 5-6 yilda. 5-6 yil. 5-6 yil. Hisob kitoblar shunday.